soxta tabiblar ijtimoiy tarmoq to'g'rida kasallarni ilintirmoqda. Mavzuni Abdulla Iskandar o'rgandi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida noqonuniy ravishda tabiblik bilan shug'ullangan Erali Sheraliyev muolajasi sababli bir bemor o'lgani ortidan tabib jinoiy javobgarlikka tortildi. Joriy yilning mart oyida Buxoroda traktorchidan chiqqan karamatga tabib ham qo'lga olinib, ishi sudga oshirilgan edi. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligining ozodlik suhbatlashgan mulozimi maxsus izn olinmasdan va tibbiy ma'lumoti yo'q shaxslarning muolaja nomida firibgarlik qilishiga qarshi jiddiy choralar ko'rilayotganligini aytdi. Mulozimga ko'ra, maxsus litsenziyasi bo'lmagan shaxslarning matbuotda o'z faoliyatini reklama qilishi cheklangan. Ayni paytda tibbiy ma'lumotga ega bo'lmagan tabiblar o'z targ'ibotini ijtimoiy tarmoqning o'zbek segmentida faollashtirgani kuzatiladi. Facebook, Odnoklassniki, VKontakte kabi tarmoqlarda 100 dan ortiq tabiblar sahifasi mavjudligini ko'ramiz. Bu tabiblar saraton, qandli diabet, virusli gepatit va ayollar bepushtligi bilan bog'liq kasalliklarni tez va samarali davolashni internetdagi o'z sahifalarida va'da qiladi. Facebookdagi tibbiyot sahifalarida bepusht ayollarga dam solib beruvchi imom, bezgakni davolaydigan Azaymxon, ayollar jinsiy a'zosidan oqadigan qonni duo bilan qoldiradigan parixonlarning reklamalari bor. Ozodlik muxbiri Facebook sahifasida jin chiqarish terapiyasi bilan shug'ullanadigan tabib bilan suhbatlashdi. Suhbat asnosida tabibning tibbiy ma'lumoti yo'qligi aniqlandi. O'zini Farg'ona vodiysidagi eng dami o'tkir tabib deb atagan suhbatdosh ayollar kasalliklarini bir qo'chqorning puliga davolashini aytdi. Barcha kasalliklarga vujudga kirib olgan jinlar sabab bo'ladi. Bu jinlarni quvalab chiqarish bilan men shug'ullanaman. Agar bemor tanasidagi jin tez chiqib ketsa, bitta qo'chqorni olib, duo qilib ketaveraman. Ammo bemor ahvoli og'ir bo'lib, jinlarni haydab chiqarish qiyinlashsa, minnatimga haq to'lash ham shunga yarasha bo'ladi, deydi tabib. Suhbat davomida u o'nlab kasallar duo o'qilgan suv bilan g'usl qilingandan keyin bir pasda tuzalib ketganligini iddao qildi. Toshkentlik uy bekasi Sabohat Ahmedova o'z kasaliga doktordan davo topganini aytadi. Farzand ko'rmay yuruvdim, qaynonam eskicha ham qilib ko'ring dedi. Odnoklassnikida bir e'lon ko'rdim, nafas kuchli deb yozishdi. O'sha domlan telefonni olib qatnab ancha pul sarf qildim. 6 oycha qatnasam kor qilmadi. Domla bo'lsa astoydil ixlos qilmagansan deb meni koyidi. Doktorga borsam oddiy shamollash ekan, dori darmon bilan tuzalib, mana qo'sha o'g'lining onasiman, deydi Ahmedova. Toshkent klinikalaridan birida ishlovchi 54 yashar vrach Qahramon Qurbonyozov internet nashrlaridagi 100% davolayman degan e'lonlardan uzoqda bo'lishga chaqiradi. Siz aytgan e'lonlarni men ham ko'rdim. Bu qo'shtirnoq ichidagi tabiblar hattoki meditsina davolash ojiz bo'lgan kasalliklarni davolaymiz deyishadi. Ko'p hollarda yordam beramiz deb zarar keltirib qo'yishadi. Marg'ilonlik soxta tabib Erali Sheraliyev ximiya fanini bilmasdan malham yasagani uchun bir odamni zaharlab qo'ydi. Bemor o'ldi. Holbuki bu odamning terisiga yara sochgan edi. Oddiy dermatolog vrach davolaydigan kasallik edi. Bunday misollar juda ko'p, deydi vrach. Misollar juda ko'p.